Rahim Abbasov o'g'limiz joriy yilda davlat rahbarini qanaqa xalqaro anjumanlarda ishtirok etish ko'zda tutgan? Katta rahmat savolingiz uchun. Albatta, ko'p tomonlama diplomatiya bizning tashqi siyosatimizning asosiy yo'nalishlaridan biri va xabaringiz bor, oxirgi yillarda biz umuman olganda ko'p tomonlama diplomatiyada bir kuzatuvchidan faol ishtirokchiga aylandik jahon arenasida. Shundan kelib chiqqan holda va epidemiologik vaziyatdan kelib chiqqan holda hurmatli prezidentimizning shu yil bir nechta xalqaro anjumanlarda ishtiroklari rejalashtirilgan. Birinchisi shu hafta bo'ladigan Oliy Yevrosiyo iqtisodiy kengashining yig'ilishini aytib o'tdim. Bundan tashqari iyul oyining o'rtalarida hurmatli prezidentimiz Toshkent shahrida rejalashtirilayotgan Markaziy va Janubiy Osiyo hududlarining o'zaro bog'liqligiga bag'ishlangan xalqaro anjumanda ham ishtirok etadilar. Bundan tashqari joriy yilning sentyabr, oktyabr oylariga rejalashtirilgan Shanghay hamkorlik tashkiloti va mustaqil davlatlar hamdo'stligi liderlarining sammitlarida ham ishtirok etishlari rejalashtirilgan. Bu joriy yilning oktyabrgacha bo'lgan tadbirlar. Bu tadbirlarni qanday formatda o'tishi, onlaynmi yoki offlaynmi, bu albatta rivojlanayotgan epidemiologik vaziyatdan kelib chiqqan holda aniqlashtiriladi. Bu diplomatik kanallar orqali bo'ladi bu ish odatda. Rahmat. Спасибо вам большое за вопрос. Страны Центральной Азии, они являются приоритетом, как вы знаете, внешней политики Узбекистана. И у нас налажен очень активный диалог со всеми странами. За прошедшие 1.5-2 месяца у нас состоялось 2 визита, в частности, в Туркменистан несколько недель назад, а также значит, визит кыргызского президента в Узбекистан. Кроме того, в пятницу и в субботу мы принимали здесь, в Ташкенте, премьер-министра Таджикистана Кохры Расулзода, о чем я сейчас только что отметил в своем заявлении. Помимо этого, на регулярной основе, практически еженедельно проводятся телефонные разговоры с лидерами стран Центральной Азии. Что касается, значит, очных визитов, то пока, исходя вот из развития, опять же, эпидемиологической ситуации, связанной с пандемией, у нас на июнь месяц запланирован визит в Таджикистан, о котором я тоже сейчас отметил в своем заявлении. О предстоящих других визитах мы будем сообщать, опять же, по мере принятия решения об этих визитах, которые, опять же, будут связаны с улучшением ситуации с пандемией. Maruki yakınlarında hafta davamında Prezident Şavkat Mirziyoyev, Türkiye Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan ile telefon arkayı bulaklatı düştü. Bu bulaklat davamında devlet rahbarları birbirlerine Ramazan hayında münasebet bilen tebrikleş ve o zaman hamkorlik masallarını muhakeme etiş bilen bir kadar da bugün büyük kundaki Şarkı Kudüs'teki vaziyetini ham muhakeme etişti. Bulaklatın aynen bana şu kısmı gere, yani İsrail ve Falestin ortasında geçiyorken bugün bir vaziyet kısmı gibi kısmı hatta da kuşun için malumat veri olasız mı? Ve O'zbekistonning umuman bu masala yuzasidan pozitsiyasi qanday? Umuman olganda Falastin Isroil masalasi albatta ikki davlat rahbarining telefon muloqotlari chog'ida atroflicha muhokama qilindi desam bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Sharqiy Quddusdagi vaziyatni keskin tus olishidan albatta juda ham xavotirda. Man demak buni alohida ta'kidlab o'tmoqchi edim. Tomonlarni zo'ravonlikka chek qo'yish va qon to'kilishini darhol to'xtatish va bu borada bor imkoniyatlarni hammasini demak safarbar qilish kerak deb o'ylaymiz. Bundan tashqari Al-Aqsa masjidi va Quddusdagi qolgan boshqa muqaddas qadamjolarning daxlsizligi status quo holga qaytish kerak va tiklanish kerak deb bilamiz va albatta umuman olganda Falastin Isroil muammosi xalqaro me'yoriy huquqiy hujjatlar doirasida xususan Birlashgan Millatlar tashkilotining tegishli rezolyutsiyalari va ikki xalq uchun ikki davlat tamoyili asosida yechilishi kerak deb o'ylaymiz.